Bitta porta ver. Bitta qalampir ushlamasak bo'lmaydi, shu yerdan borib biznes qiyin ahvoldaman men. Va ikkita bilan. Yaxshi. Da bitta qalampir. Qalampir. Shuka qalampir ber, qalampir ber. Qalampir ber, isqit, qalampir ber. Vashi qiynalib ketdim, bermasang ey. Qalampir ber. Qalampir ber. Qalampir ber. Voy jonim, 9 million suka. Voy jalab. 9 million yana. Voy jalab, yo joydan suka 5 qalampir. Voy suka 30 million, 37 million yutdik.